isroil nima uchun aynan bugun mana bunday qatlamlarni qilishga jur'at qilyapti degan mavzu bo'ldi. bu kofirlar bizga shunday bir siyosat bilan hujum qilishdiki o'zimizdan bo'lgan bir boshliq qo'yishdi va biz endi mana biz ozodmiz degan fikrga kelib qoldik lekin ozodmizmi butun dunyodagi musulmonlarni zakotini yig'sangiz va mana bu zakotni musulmonlarga beradigan bo'lsangiz faqat zakotni aytyapman birorta zakotga muhtoj bo'ladigan oila yoki bir musulmon aholisi qolmaydi gazimiz misol uchun ozdiy o'zbekistondan ketadigan gaz rossiyaga ketadi paxta majmu rossiyaga ketadi ssssr paytida to'g'ridan to'g'ri olib ketardi lekin bu o'zimizdan bitta boshliq qo'yib qo'yib to'g'ridan to'g'ri emas череz bular orqali olib kiryapti misol uchun bugun falastindagi ahvolni qaysi musulmon bilmaydi yoki turkistondagi millionlagan musulmonlar aziyat chekayotganligini qaysi musulmon bilmaydi va shu bilan birgalikda mana bu boshliqlar saroylarga xizmat qiladigan mullalarni yetishtirib chiqarishdi nabiy sollollohu alayhi vassallamga qoyinlik qilyapti fathdan keyin ya'ni makka fath bo'lgandan keyin hijat yo'q bo'ldi endi makka fath bo'ldi endi u yerda madinaga yoki boshqa joyga hijat qilishlik yo'q lekin hadisni davomichi sahobalar tushunmasmidi bu so'zni nima uchun sahobalar forsga urush qilib bordi nima uchun sahobalar rumga qarshi jang qilib bordi nima uchun sahobalar hindga o'rta osiyolarga islomni yetkazib bordi nima uchun tobainlar yevropalarga usmoniyman xilofoti nima uchun yevropani ichlariga jihod qilib kirdi endi albatta bugungi falastindagi ahvolni biz bu qanday kelganligini ya'ni muammoni hal qilishlikdan oldin avvalo bu muammo qanday vujudga kelganligini biz bilishimiz kerak edi. mana bu kofirlar hossatan mana bu bosqinchi isroil nima uchun aynan bugun mana bunday qatlamlarni qilishga jur'at qilyapti degan mavzu borda ya'ni mana shu narsani biz yaxshilab o'rganishimiz kerak va qisqa qilib aytib o'tib ketamiz xilofat davrida ya'ni usmoniylar xilofati paytida ya'ni islom ummatini yagona bir davlati bo'lgan be bir paytda quvvatli bir davlati bo'lgan bir paytda mana bu holatlar albatta hech ham yuz bermagan ya'ni usmoniylar imperiyasi xosatan kuchaygan bir paytlarda даje bilamiz fransiyadagi fasodlarni ham ya'ni o'zini hududida emas o'zi shu fransiyadagi fasodlarni to'xtatishlikka qadar qodir bo'lgan lekin islomiy xilofat yiqilgandan keyin mana bu ahvol vuzaga keldi birinchi o'rinda bizni davlatlar qilib bo'lib tashlashdi turkiya suriya lubnan ya'ni livan ya'ni misr qilib falastin qilib o'zbekiston qirg'iziston mana shunaqa qilib bo'lib tashlashdi albatta bilamiz britaniyani juda yam bir tarixlarda judayam ko'plab takrorlanib keladigan bir nimasi bor qoidasi bor bo'lib tashlab hukmronlik qil ya'ni bo'lib tashlab mana bunday bizni ustimizda hukmronlik qilishdi va hukmronlik ham oddiy bo'lmadi ya'ni bizda shunday tushuncha borki bizda ko'plab momin musulmonlarda shunday tushuncha borki agar boshliq o'zimizdan bo'lsa demak bu bizdan degan tushuncha borda albatta bu narsa noto'g'ri boshliq o'zimizdan o'zbek yoki arab yoki sur suriyalik yoki bir musulmon odam lekin bu inson te boshqalarga xizmat qiladigan tout ya'ni din dushmanliga xizmat qiladigan xoin ekanligi tushunchasi juda ham ko'plagan insonlarda yo'q ya'ni shuning uchun ham bu kofirlar bizga shunday bir siyosat bilan hujum qilishdiki o'zimizdan bo'lgan bir boshliq qo'yishdi va biz endi mana biz ozodmiz degan fikrga kelib qoldik lekin ozodmizmi bugun gazimiz qayerga ketyapti xosatan yoki boshqa tabiiy boyliklarimiz qayerga ketyapti umuman olib aytganda butun dunyodagi musulmonlarni zakotini yig'sangiz va mana bu zakotni musulmonlarga beradigan bo'lsangiz faqat zakot zakoti biror birorta zakotga muhtoj bo'ladigan oila yoki bir musulmon aholisi qolmaydi lekin bugungi ahvol nima bo'lyapti mana shu ahvolga kelib qoldi gazimiz misol uchun oldiy o'zbekistondan ketadigan gaz rossiyaga ketadi ke ke paxta majmu rossiyaga ketadi ke O, bu narsa ya'ni ochiq oydin ko'rinib turgan narsa sssr paytida to'g'ridan to'g'ri olib ketardi lekin bu o'zimizdan bitta boshliq qo'yib qo'yib to'g'ridan to'g'ri emas через bular orqali olib kelyapti ya'ni holat o'zgargani yo'q faqat mana shunaqa o'zimizdan bo'lgan xoyillarni bizga boshliq qilib qo'yishdi va shu bilan birgalikda mana bu boshliqlar saroylarga xizmat qiladigan mullalarni yetishtirib chiqarishdi chunki mullalar nimaga mullalar yetishtirib chiqarishlikka ehtiyoj sezdi chunki haqni so'zlovchi olimlar bu zulmga hech qachon insonlarni sabr qilishlikka buyurmaydi misol uchun bugun falastindagi ahvolni qaysi musulmon bilmaydi yoki turkistondagi millionlagan musulmonlar aziyat chekayotganligini qaysi musulmon bilmaydi lekin mana bu aziyat chekib turganligini ko'rib turgan musulmonlarni e biz mana bularga yordam berishligimiz farz ayin biz yordam berishimiz kerak degan tushunchani berishi kerak bo'lgan mullalar bugun jim albatta mana bu mullalar o'zi to'g'ridan to'g'ri saroyga xizmat qiladi va saroyning xohishlarini bajarishlik uchun o'zi yetishtirilgan shuning uchun ham bugun islom ummati o'xnab turibdi ya'ni nima uchun bugun falastinga yordam bera olmayapmiz degan masala birinchi muammo qanday bo'ldi muammo shu bizga haqni so'zlovchi ulamolar yo'q bo'ldi nima faqat shu botilga xizmat qilguvchi mullalar yetishtirib chiqarildi mintaqalarimiz bo'lindi yagona bir davlat edik yagona bir islom ummatini e, jamlagan davlat edik n ularni um, e, işte. yani, ham bo'lib tashlashdi va o'zimizdan bo'lgan mana bunaqa xoinlarni bizga boshliq qilib qo'yishdi ya'ni masalan muammo mana shu endi yechim ham xuddi shuni ziddi bo'ladi ya'ni men yana bugungi kunda albatta men o'zimni fikrimni aytadigan bo'lsam bu mana shuni ziddi bo'ladi bu ya'ni biz shuni ziddiga qarshi kurashadigan bo'lsak mana bunaqa xoinlarga qarshi mana bunday yollanma mullalarga qarshi yoki mana bunaqa davlatlarimizni millat millat qilib bo'lib tashlaganlarga qarshi biz kurashib yagona bir islom bir hukumatini yoki bir islomiy bir davlatni tashkil qiladigan bo'lsak biz muammolarimizga yechim topamiz va mana bu yahudlar ya ham bugun nafaqat yahudlar mana bu suriyadagi holatlar mana bu alaviy nusariylar yoki mana bu iroqdagi rofiziyalar erondagi rofiziyalarni yoki hindistondagi buddistlarni yoki mana bu dini yo'q xitoyliklarni uyg'ur birodarlarimizga qilib turgan zulmlari albatta nimani orqasida albatta hammanimana agar biz jamlanadigan bo'lsak mana bular jur'at qila olmaydi mana bu zulm qilishlikka bugun bular nima uchun jur'at qildi hozir aytib o'tganimizdek biz tarqaldik biz bo'lindik bizni boshimizga xoinlar boshliq bo'ldi bizni mullalarimiz xoin bo'ldi oddiy misol uchun o'zbekistonda turgan paytlarimizda o'sha televideniyaada chiar fatdan yo'q hujjat Nabi sallallohu alayhi vassallam aytganki fathdan keyin ya'ni makka fath qilingandan keyin hijrat yo'q degan qanaqa hijrat deyishyapti bular deb turib gapiryapti n nabiy sallallohu alayhi vassallamga qoyinlik qilyapti Nabi sallallohu alayhi vassallam imom muslim rivoyat qilgan sahih hadisda abdulloh ibn abbos radhiyallohu anhu rivoyat qiladi Alloh a nabiy sallallohu alayhi vsllam aytadi haqiqatan ham fathdan keyin ya'ni makka fath bo'lgandan keyin hijrat yo'q bo'ldi endi makka fath bo'ldi endi u yerda madinaga yoki boshqa joyga hijrat qilishlik yo'q lekin hadisni davom etchi. hadisni davomlari qani nima uchun so'zlanmagan hadisni davomida nabiy sallallohu alayhi vassallam lekin jihod boqiydir agarchi sizlarni jihodga chaqiradigan bo'lsanlar bo'lishsa bo, bo, jihodga chiqinglar deydi nabiy sallallohu alayhi vasallam bu buhadisni davomi nima uchun aytilmadi albatta mana bunaqa hoyi mullalar musulmonlarni ollohni yo'lidan to'sishlik uchun shunaqa narsalarni qilishdi va mayli shu hadisni aqilga solib ko'raylik nabiy sallallohu alayhi vasallam makkadan keyin fathdan keyin makka fathidan keyin fath yo'q ya'ni hijjat yo'q debdilar nabiy sallallohu alayhi vasallam tirik zamonda aytdilar bu gapni sahobalar tushunmasmidi bu so'zni nima uchun sahobalar forsga urush qilib bordi nima uchun sahobalar rumga qarshi jang qilib bordi nima uchun sahobalar hindga o'rta osiyolarga islomni yetkazib bordi nima uchun tobainlar yevropalarga usmoniy ma xilofati nima uchun yevropani ichlariga jihod qilib kirdi bu insonlarni kazzobligi mana bu narsa bilan ham isbotlanadi bugungi kunda bu kofir bugungi kunda mana bu mullalar shunday uxlatishlikka harakat qilyaptiki musulmonlar ya'ni bo'ldi davlatlar уже sulhga kelib bo'lgan endi bu bir biriga qurolli hujum qilmaydi degandan keyin mana shu mulla degandan keyin mana ukrainaga Rossiya hujum qilib kirdi misol uchun o'zbekiston hukumatı bilan boshqa bir hukumatlar yoki bir boshqa davlatlar bir birini o'rtasida sulh bordir lekin musulmonlarning qonun ustiga qanday sulh bo'lishi mumkin xitoy bugun uyg'urlarni qatl qilyapti qanaqa qilib u bilan sulh bo'lishi mumkin qanday qilib biz xitoyga qarshi jang qilmasligimiz mumkin nima uchun ularda bilan sulhimiz bor u yerda millionlagan musulmon birodarlarimiz qamoqxonada ularni qonui evaziga sulh bo'lmaydi yoki bugun isroil bilan falonchini falon davlatlarni sulhi bor ekan yerda masjid aqsi oyoq osti bo'lyapti musulmonlar qatl qilinyapti qanday qilib musulmonlarni qoniga sulh bo'lishi mumkin bunaqa sulh yo'q qaysi musulmon bunaqa sulhni qabul qiladi bu hukumatni o'zi bilan kelishib qo'yib sulh qilganligi bizni ustimizga tushmaydi lekin bu mullalar nima deydi bu sulhga itoat qilishing kerak bu sulhga chunki hukumat bu bu, bu musulmonlar musulman, boshlig'imiz musulmon musulmonlarn boshlig'iga itoat qilishimiz kerak degan gaplarni qilishyapti ya'ni albatta bundan oshiqcha xoyillik bo'lmaydi shuning uchun ham bugun musulmon musulmonlar ohyo falastin ohyo ah, hindistondagi musulmon birodarlarim ohyo ah, turkiston deb hayqiryapti lekin istasada yordam berolmayapti nima uchun avvalo birinchi yo'lda musul o'sha mullalar to'sadi har xil so'zlari bilan unaqa bunaqa deb to'sadi ikkinchi kiyin agar xohlasa ham davlat olib kirib qamaydi bitta nashita uchun qarang oddiy hukumat pedofillar uchun misol uchun yosh bolalarni shu zo'rlab kelgan bir yil davomida zo'rlab kelgan o'sha amaldorlarni olloha bir yil yo ikki yilga uy qamog'i o'sha kechqurun o'ndan keyin ko'chaga chiqmaydi shunaqa bir uy qamog'i bilan jazoladi bitta nashidani gruppaga tashlab qo'ygan o'ntalik gruppaga tashlab qo'ygan bola uchun uch yillik qamoq jazosi tasavvur qilyapsizmi bunaqa zulmni ya'ni oddiy siz endi shu paytda siz jihod qilaman men falastindagi musulmon birodarlarimizga yordam beraman deb chiqsangiz bu hukumat to'smaydimi sizni bitta nashida uchun uch üç yilga qamagan hukumat sizni nechalagan ya'ni ko'p yilga qamab tashlaydi ya'ni bu bizni yo'llarimiz to'sildi bu narsa hukumatlar qoyilligigaже dalilb mana biz o'sha şey, yoshligimizda qonli davrimiz qonli tarix o'zbekistonda andijon voqealari shuncha musulmonlar qatl bo'lib ketdi mayli akromiylarni bahona qilib qatl qilib tashladi nima uchun oddiy xalq javob berishlik kerak bularni xatolari uchun oddiy xalq nima uchun qatl bo'lishligi kerak quvib borib qirg'izistonni chegarasigacha quvib boriyotgan bu haqida hammamiz bilamiz bularga kim javob beradi bu xoinlar mana bu ahvolga olib keldi bugun biz istasakda musulmon birodarlarimizga yordam berolmaymiz istasakda bugun uyg'ur birodarlarimizga yordam beraolmaymiz istasangda falastinga hindistonga yordam bera olmaymiz suriyadagi musulmon birodarlarimizga ham yordam berish olmayapti mana mayli qurol yaroqqa pul yuborishmayapti o'sha o'sha yerdagi mazlumlar oziq ovqat yesin deb pul yuborsa qamabyapti besh yil olti yil o'n yillab qamab tashlayapti bo'yinlariga nima jinoyatlarni yuklab albatta bu holatlar bizni ko'zimizni ochishlik ochishlik kerakki bu hukumatlar xoin hukumatlar bula. bular İslamge, bular islomga ham musulmonlarga xizmat qilmaydi bular shu o'zini kufriy qonunlariga o'zini kufriy aqidalariga xizmat qilguvchi insonlar bugun bizni konstitutsiyaga misol uchun amal qilishlikka o'sha mullalar undaydi o'sha şey konstitutsiya a bu islom ya'ni tushunchalarda islom shariatidan ham ahkomlar olingan degan narsalarni keltirib mana shu ya'ni o'shanga muvofiq islom shariatiga muvofiqroq qilib konstitutsiya qilingan deb bir mulla gapirib chiqyapti mavzu bila ana shu konstitutsiya qabul qilinganda bitta mulla o'tirgan mana shu yerda mayli o'sha hoin bo'lsa ham bitta mullani qo'shmaydi bular qonun ishlab chiqarishlikda ularni fikrini olmaydi ham va o'sha holatlarni ham ochiq aytishyapti biz qonunni qabul qilamiz bumullalar itoat qilsin deyapti qanday ya'ni bu holatda inson bilmasligi mumkinki bu hukumatlar yoki bu mullalar bizni yaxshilikka da'vat qiladi deb o'ylashi mumkin bular shu xoinlarga, tog'otlarga itoat qilishligi uchun bizga bizga amr ma'ruf qiladi juma xutbasiga kirsangiz musaffo osmon bilan tugab boshlanib muhtaram bilan tugaydi haqqa da'vat yo'q ey ayollaringni hijobini o'ratib yur ey aroq ichma sigaret chekma namoz o'qi degan da'vat yo'q faqat shu muhtaram musaffo osmon mana bu ahvolga keldi minbarlar zero nabiy sallallohu alayhi vassallamni omonati bu minbar nabiy sollallohu alayhi vassallamni hadisiga nabiy sallallohu alayhi vassallamni yo'liga minbariga qoyillik qilgan bu hoin mullalardan qanday qilib siz yaxshilik kutasiz zoti mana bular bugun to'syapti agar mana shular hayalal jihad desa islom ummati qo'zg'aladi islom ummati shunday qo'zg'aladi falastindagi ahvol o'zidan o'zi yumshaydi hindistondagi mana bu buddist opa singlimizni zo'rlaolmaydi hijobini yecholmaydi yoki mana bu turkistondagi bir dini yo'q bir xitoyliklar birodarlarimizga zulm qilolmaydi lekin mana bu mullalar sabab mana bu ahvolga keldi qarang o'zbekistonda bitta hodisa bo'ldi bir bog'chada kaba qilishib yosh bolachalarni kabani atrofida taob qildirib aylantirishgan endi nima qilib islomiyroq qilishibdi endi olim qaraganda u yerda bir na da'vat na boshqa birshuqa shunaqa qilganligi uchun ana shu ayol mudira sudga tortildi va bitta mulla kelib aytyaptiki na 'z internetda turibdi bu islomiy bayram qilgan dinga aloqador narsa qilgan bu narsa mumkinmas buni huquqi emas deb turib haligi mulla haligi ayolga qarshi ovoz berib qamatishga harakat qilyapti bu qanaqa zamon bu qanaqa bu xoinlar bular bugun qanday qilib islom ummati bulardan al jihad degan so'zni kutishi mumkin mana bu ahvolga keldik endi bugungi kunda aytmoqchi bo'lgan narsam kofirlar yetishtirdi boshliqlarni bizni ustimizda boshliq bo'ladigan xoinlarni yetishtirdi mullalarni yetishtirishib mana bugun islom ummatini ichidan yemirishga harakat qilishyapti va bularni muammosi ham falastinga najot berish ham turkistondagi birodarlarimizga najot berish ham mana bularni ziddi bo'ladi bular qanaqa holatda bo'lgan bo'lsa biz shularga qarshi harakat qilishimiz kerak ana o'shanda biz yordam bera olamiz bu birinchi ilk masala endi ikkinchi taraflama yordam berish masalasi falastinga bugun borib siz jang qilolmaysiz birinchidan u yerga kirishlik imkoniyati yo'q misr livan yoki e, urdun Uh, yoki suriya davlatlari bu kirishga qo'ymaydi atrofdan hech kim o'zlari yordam beradi chunki atrofdagi hammasi musulmon davlatlar ilo mana bu livanda hizbu uh, shaytonlar bor ya'ni rofiziyalar bor ahli sunna va jamoani eng katta dushmanlari va suriyada alaviy nusayriylar bor ahli sunna va jamoani eng katta dushmanlari lekin mana bu urdun yoki mana bu misrdagi aholi bular musulmon aholi lekin u yerda ham hukumatlarni zulmi sababli insonlar yoga kirib yordam bera olmayapti. даже misrni qoyilligi sisini oxirgi marta qilgan qoyilligi mana bu hokimiyat tepasiga keldi Juda ham uzun tunel qazilgan edi oziq ovqat kirgizishlik uchun g'azoga falastinga lekin mana bu tunellarni yopib tashladi ya'ni bu holatda falastinga borib jihod olmaysiz. endi siz jihod maydonini kuchaytirish orqali siz yordam berishingiz mumkin qanday qilib bugun suriyada suriyani shimolida mujohidlar jihod qilyapti ollohni dinini oliy qilish uchun masumlarga najot berish uchun jihod qilyapti albatta siz bularga yordam berib jihod maydonini kuchaytiradigan bo'lsak jihod maydonini quvvatlantiradigan bo'lsak inshaalloh biz bemalol shu falastinga yordam bera olamiz ya'ni даже borishni o'zi hojati qolmay qoladi siz bu yerda shunaqa bir quvvat bilan jang qiling quvvat yig'ib jihod qiling yoki mana bu shom jihoddagi musulmonlarni mol bilan o'zingizni molingiz bilan da'vatchilar tilingiz bilan yoki ikkalasiga ham qodir bo'lmaganlar hijjat qilib mana bu yerdai jihod maydonini kuchaytiring mazlumlarni himoya qilib islom armiyasini kuchaytiring shom diyorida inshaalloh keyingi yo'limiz albatta bizni bu falastin ahliga najot berishlik bo'ladi hozir aytib o'tganimizdek biz kirish kirib borishimizga o'zi hojat qolmay qoladi уже biz kuchaydigan bo'lsak kofirlar o'zlariga Uh, haybatlanadi mujohidlardan um, va nabiy sallallohu alayhi vassallamni hadisi bor nabiy sallallohu alayhi vassallamni ulamolar ikkita hadisini jamlaydi bir hadisi endi albatta ma'nosini aytib o'tib ketaman jasadda bir parcha go'sht bor agar shu parcha go'sht isloh bo'lsa butun badani isloh bo'ladi o'sha qalbdir deydi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va ikkinchi hadislar nabiy sallallohu alayhi alayhivassalamdaya'ni hammamiz ma'ruf bo'lgan agar shom ahli fasod bo'ladigan bo'lsa sizlarda hoyirlik qolmabdi yaxshilik qolmabdi deydigan agar bu ulamolar bu hadisni ikkalasini jamlab aytadiki shom yeri bu islomni qalbidir agar shom yeri isloh bo'ladigan bo'lsa butun islom ummati isloh bo'ladi islom yerlari isloh bo'ladi bugun ya'ni meni nazdimda bugun afg'onistondagi futuhatlar sababi mana bu shom diyoridagi futuhatlar shom diyoridagi jihodni fazliddan deb bilaman albatta mana bu hadisga suyangan holatda bugun afg'oniston musulmonlari g'alaba qozondi bosqinchilar ustidan ular rozi bo'lmadi afg'onistonga tolibonga misol uchun ko'plagan nimalarni qilishdi ya'ni keyin hukumatni beramiz faqat shariat qilmaysan demokratiya bilan boshqarasan dedi rad qilishdi ellikka ellik hukumat qilamiz dedi rad qilishdi bunaqa qilamiz rad qilishdi illo bizni yerimizdan chiqib ketasan keyin senlar bilan biz sulh qilamiz dedi tolibon hukumati va ahdida turdi jihod qildi erishdi shahidlar to'kdi shahidlar berishdi qonlar to'kishdi juda ko'plagan qurbonlar mashaqqatlar bo'ldi lekin olloh subhanaa taolo qirq yil yil deganda ikkita imperiyani dunyodagi birinchisi sssrni sovet davlatini ikkinchi mana bu amerika boshidagi nato qirqdan oshiq davlatlarni sindirdi dunyoni liderlarini sindirdi qirq yiln ichida va mana bugun davlat qurdi bular biz ham agar mana shunday yo'l qiladigan bo'lsak mana shunday biz biz ham harakat qiladigan bo'lsak inshaalloh alloh taolo ruxsat beradi ya'ni mana bu fularga ham shom yerdagi jihodni fazlidan deb bilaman va inshaalloh mana bu aytib o'tganimdek ya'ni biz mana bu yerlarni kuchaytiradigan bo'lsak mana bu shom yerlarini biz quvvatlantiradigan bo'lsak zotan boshqa falastinni atrofida qayerda jihod davom etyapti illo shu afrikanig shimoliy mintaqalarid u ham judayam uzoq bo'lgan mintaqalarda jihod davom etyapti lekin agar bugun suriya fath bo'ladigan bo'lsa suriya falastinga chegaradosh joy albatta mana buni fazliddin islom ummatiga va falastin ahliga nuxsat keladi mana shu ikkita yo'l boshqa yo'l yo'q boshida shu usmoniylar xilofati yiqilgandan keyin bizga paydo bo'lgan mana bu hoyin boshliqlar mintaqalarni bo'linishligi qoyin mullalar mana shularni ziddiyig qarshi kurashadigan bo'lsak bu birinchi yo'l ikkinchi yo'l mana bu shom diyorni shom jihodini kuchaytiradigan bo'lsak aytib o'tganimizdek jihod til bilan mol bilan jon bilan mana bu yo'l orqali biz mujohidlarni qo'llab quvvatlaydigan bo'lsak albatta quvvat yig'adigan bo'lsak inshaalloh bizni bu yo'ldan hech kim to'xtata olmaydi. Zotdan nuslat alloh subhanahu va taolo tomonidan lloh subhana taolo aytadikillahanro surasida aytadi nusat faqat alloh subhan taolo tomonidan ya'ni olloh subhana taolo istasa biz adatimiz ko'p bo'lsa ham oz bo'lsa ham olloh istasagina biz nima qilamiz g'alaba qozonamiz lekin albatta alloh subhana taolo ko'p b nimani sababi e, sabab bilan qildi ya'ni biz bir shu sabab islom ummati qo'zg'aladigan bo'lsa mana shu şu sabab shuni barakatidan olloh subhana taolo inshaalloh bizga nuxsat ber bizni safimizda millionlagan odamlar turishi shart emas yoki milliardlagan qurollar katta qurollar bo'lishi shart emas ollohga ishongan ollohga tavakkul qilgan iymoni mustahkam bo'lgan so'rasa faqat ollohdan so'raydigan bir toifa insonlar mana bu yerda sobit bo'lsa alloh subhan albatta ruxsatini beradi albatta falastinga yordam berishi yo'li faqat mana shu